Balkondan chiqib devorda tomosha qilarkansiz. Revolyutsiya yo'lini topib yurib ol, asparini qilib qo'y deymiz. Yangicha stil shekilli bu. Ha, sutun bo'lsa shunaqa bo'lsa-da, derazadan chiqib balkonga sakrab sigaret chekkan ichib ketaverarkan. Qo'lingdan kelsa pulingni ichib ol degan bankomat ekan. Biz nogironlarga sharoit qilib berdik, qolgan nogironlar problemasi. Boshqa kamazdan ko'rsadan bunaqa xunuk tekilmakda boru. Travmatolog qurdirgan shekilli bo'yincha. Oldin zina qo'yib, keyin ko'prik qilishdi, nima foydasi bor ekan? Noshukur bo'lmang, зато balkoningiz bor. U projektorlar kim xafa qildi teskari qarab olish. Зато turbani beatut olib o'tibdi. Poyezd yo'lini topib yursin o'zini problemasi. Zinaga ichirib eshitdimi? Hatto stolbalarim qariganda inja qo'pollar shekilli. Titrashgani ikki odam kulib kelishganmi? Kolizey minorasidan ilhomlangan ustalar. Qaysi biri birinchi qurilgan ekan, a? Duxunyasida chiqib ol degan zina ekan. Bu joyda santexnik o'zini ham yo'qotib qo'ysa kerak. Mana uni talant desa bo'ladi. Qamoqxonada jazolash kachiligi shekilli. Mana talant, u mana talant. Pedучилище bitirgan parahapti birinchi ishi. Direktor televizия farqi yo'q degan ekan, temir yo'lchilar bizga ham farqi yo'q debdi. Santexnik akamiz kanalizatsiyaga ham debdi. Tunugani ham qog'oz qirqqandek qilishibdi o'zi ham, a?